Assalamualaikum barcha guestlar bilan Zoylo Gaming kanali do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda bugun biz Mobile Legends o'yiniga qaytdik. Va bu o'yinda men o'tib ketgandan keyin zapis qilyapman va повторni qo'yib, chunki ajoyib chiroyli o'yin ko'rsatganman. Просто zapis tunachasini boshlash esimdan chiqib qoldi. Va bugungi videomizda Strelok Miyana polni qanaqa qilib o'ynashni qo'ldan kelgancha o'zim bilgan narsalarni sizlarga ko'rsataman, o'rtoqlar. Va biz золотой линияда o'ynaymiz. Asosan shunda yoki tepada o'ynash to'g'ri keladi bu heroga va o'tgan safar Lesti dog'im o'qiyona o'ynashni maslahat beraman va bu miyaga juda ham o'ta ravishda ishlaydi va hozir easy yoporamiz mana Moskovni gap bo'lsin. Bas. Agar salpal aql ishlaganda mani yoporish ehtimoli bor edi. Chunki Moskov ham juda ham kuchli kerak. Gapir, yo'q, mayo, hozir gap yo'q. Bashniyani ichida nima bor, Easy mana. Kelasini ham bemalol yopordi o'rtoqlar. Buni birinchi finti o'rtoqlar mana bitta otganda bir nechta odamga bir anoda otib tashlay oladi. Va ikkinchisi esa qotirib qo'yadi. Buning uchinchi finti esa ko'pchilik biladi, shunchaki aqllilik qilmayman, chunki bilgan narsalarni aytishga harakat qilyapman o'rtoqlar. Uchinchi finti ko'rinmas bo'lib qolib qochib ketishga anchagina foyda beradi o'rtoqlar. Va mana ikki yomon emas. Menga hozir patechka kerak, chunki ularda bayat sinab bor. Moskovni o'zi ham anchagina kuchli heroy. Atak yorib tashlaydigan joyi. Lekin mana patechka qilayotgan ham tank heroy. Anchagina turib bera oladi. Va mana ana ikkinchi fint rosa uzoqlashtirib yuboradi. Va qotirib qo'yadi yana Moskovniga. Va ko'ramiz o'rtoqlar mana. Mana birinchi fintini bosib, birdaniga 3-4 ta odamga bemalol o'tdi. Ha, gap yo'q, mana yopvordik bittasini. Va hozir u qochish kerak. Mana gap. Bemalol bayatsini ham yopvordik. Va endi bemalol bashniyani zashidasini olib, pul ishlasak bo'ladi va yopvorsa ham bo'ladi. Va endi bashniyadan chiqishimiz kerak hozir bizga. Ko'pro miya agar kuchayib ketadigan bo'lsa, o'rtoqlar uncha-muncha heroyga berib qo'ymaydi, chunki bir vaqtda o'zida bir necha heroyga ham ota oladi. Shundan keyin oldida bitta poddashka bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar easy yop boradi mana. Daje mamma heroy birga bir vaziyatda bemalol miyani yop boradi, chunki joni kuchli buni. Shunda ham kelishga qo'rqyapti. Ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar mana. Moskovni ham jonni easy top bordi, yarmini deyarli. Va gap yo'q, mana yop bordi. Moskovni ham o'g'iramiz hozir. Yo'q, mana uchinchi heroy gap bo'ldi hozir. Gap yo'q, mana easy Lancelotni ham o'g'irdi kerak bo'lsa. Manimcha bu miya iloji boricha o'lmaslikka harakat qilsanglar bo'ladi o'rtoqlar, chunki o'lsanglar qanchadir vaqt bo'lmaysizlar, chunki protivniklar kuchayib ketishi mumkin o'rtoqlar, shuning uchun iloji boricha o'lmasligiga harakat qilinglar. Mana уже har bitta o'q jonini easy to'q qoryapti o'rtoqlar. Agar strelok bo'lib o'ynasanglar, oldingizga albatta bitta tank yoki bayets kerak bo'ladi o'rtoqlar, chunki baba strelokka joni kam bo'ladi o'rtoqlar. Masalan, hozir ming kuchli bo'lganimizdan bilan ham ikkiga bir bizani easy yopib qo'ydi. Mana buyuklarni ko'rishinglar mumkin. Botinka qilich kritik uron beradigan. Mana gap yo'q, mana bemalol oldi tank bo'lsa ham yopib boryapmiz. Ustiga mana o'shini qaranglar, easy. Hozir bu ham ketadi manimcha. Gap yo'q. O'ziga o'zi jabr qildi. Mana gap yo'q, mana kill ketidan kill kelyapti o'rtoqlar. Gap yo'q. Endi bu yoqqa faqat komandali o'yin kerak bo'ladi. Mana easy yop boryapti. Ikki qanaqa уже противниклар 8-chi urayim, biz 11-chi urayimiz. Bu yerda hozir o'yinda eng kuchlisi o'yinchi biz bo'lib turibmiz, chunki уже bir marta ham o'lmadik va shuncha heroylarni yo'q qildik. Bu miyani kuchayib ketishiga вообще шикарный бо'lib ketadi o'rtoqlar. Uncha vinchasini yonimizga olib kelmaymiz. Easy yo'q o'rtoqlar. Mana gap yo'q, mana ko'rdinglarmi o'rtoqlar? 4
to odam bo'lib, bizga fuga ano qilishga qo'rqishdi. Va mana. Yo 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 yo. Qochamiz. Mana o'rtoqlar. Aytgandim, o'sha fit ko'rmasin, qochib ketishga. Bemalol qochib ketsanglar bo'ladi mana shunaqa. Endi biz bashnaga bordik. Yo, bashnaga shart emas. Atak vampirizm deb qo'ysanglar o'rtoqlar, bemalol mana bunaqa minyonlarni va boshqa xullas, liboy odamga olsanglar bemalol jonni to'ldirib olsanglar bo'ladi va o'zingizlarga pulam beradi va u xullas, kishilarga yordam beradi, urvinni ham ko'taradi tezroq. Va hech qanaqa uje o'yinda 35 ga 6, hali bizda deyarli hech kim o'ldirish olmagan. Mana easy buni ham yo'q qoramiz hozir. Mana tank bo'lsa ham bemalol o'rtoqlar easy yo'q qoryapti, kuchi yetadi. Va lord da ko'rasizlar hozir. Lord qanaqa o'ldirishini degan. Uje kuchaygan mana. Strelokka o'qiyoyini bossangiz shunaqangi tez otadi o'rtoqlar. Strelok bo'lmasa lordni uncha-munchasiga otish kerak emas aslida. Hech nima vaziyat yo'q. Prosta easy mana ko'ryapsizlar o'rtoqlar. Miya kuchayib ketsa qanaqa kuchga ega bo'ladi mana. Uncha-munchasi kela olmaydi. Degani bilan u o'lib ketadi o'rtoqlar mana qo'rqursiz. Atak to'rga bir olib qo'yishi mumkin bunaqa vaziyatda, lekin bilmadim, u ham oson emas. Kuchayib ketgandan keyin. Xuddi o'zimdek kuchliroq yana bitta igrok kuchayib ketgan bo'lsagina ana qolishim mumkin. Easy o'yin tugadi. Xullas, miyani o'rtoqlar shunaqa qilib o'ynaganinglar ma'qul. Iloji boricha o'lmaslikka harakat qilinglar. Ko'proq geroy o'ldiringlar va boshqalardan tezroq rivojlanishga harakat qilinglar. Shunda oldinglarga deyarli hech kim kelmaydi mana. MVP 13-ta kill buyuklarni ko'rishinglar mumkin. Sizlar bilan Zvelo Gaming kanali bo'ldi o'rtoqlar. Biz bilan qoling.